700 000 so'm deyotgandingiz anavi просто. 700 000 so'm olib qolaman dedim, aka. Ekrani singan. Nechi parol? Hammasi nol, oxiri yetti. Hammasi nol, oxiri yetti. iPhone X nima sotyapsiz, aka? Shu onamga dori soat 3 bo'ldi aka, endi yoningizda xijolat. Срочно bo'lib qolibdi-da puli. Sergelidan kelyapman. Ha, kutaman dedim, aka, keling dedim. Aka, qarang, конкретный narx aytaman. 700 000 so'mga sizga olib qolaman dedim, sizga ma'qul keldi, keldingiz mana shu yergacha, aka. Mana shu telefonni man sizdan конкретно 1 million so'mga olib qolaman, bo'ladimi, rozimisiz? Roziman. От души rozimisiz? Xursand. Bir, ikki, uch, 600, 700, 800, 900, 1 million. Как раз, aka, 1 million. O'zimda 35 000 so'm pul qoldi. Buni сброс qilish kerak, faqat.